Fakat naht ki dostlar, variant ki yok, barter ki yok, tolka naht ki. Bazar ne iş bulgul ya bazar? Yuvarlı kılardı. Ömer Rıza tipi ne ki? 93'lü 234, 2'den 19. 90. Bazar kanca kaldı? 9 pasti verasın. 2'li şamız. Ömer Rıza tipi ne? Sizin öz yok mu? Yılı ne çöz bunu? 8. Bunu için? 6000 lira. Ne oldu ki? Bazar öyle versin. 2008, 6000 değil yaptı ki. Hadi öyle. Yap yok. Egesi yok o kendi geldi. Anasılar bir korunuşu. Halatları. Hazır bir de motorlarını hem kursadın. Teknik halatı kemleşti de yaptı. Son gübrit motor dostlar. Yumşak günü caynamazlarına ilgi bugün İslami sağlamız tayyor oldu. Uşbu İslami sağlamız mukaddes Kabe şeklindeki kutuya joylashtirilgan bo'lib, tuchamizda Arapça xohlovchilar uchun o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, Ob Zamzam suvi, mushkambari, tasbihlari, o'zingiz, oila a'zolaringiz hamda yaqinlaringiz uchun eng so'nggi ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimiz, musofir farzandingizdan otajon, onajon nomli sovg'alarimiz, ichki qismida ikkitadan joynamoz, ikkitadan Qur'on kitoblari mavjud. Asosiysi, ushbu mahsulotlarimiz O'zbekistonning barcha nuqtalari bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Mahmudjon TV YouTube kanali orqali yozgan xaridorlar uchun 10% skidka e'lon qilganmiz hamda xarid qilgan mahsulotlar uchun qo'shimcha bonuslar qo'shib beriladi. Balonlar mana dostlar. 600 ming yurgan ekan akalar. Motor hada o'ylardi, rasxodlari bormi? Rasxodi yo'q, yaxshi ekan deyapti. Motor 1.5 dostlar. Xo'p, davom etamiz. Dollar kursi O'zbekistonda 1 million 235 mingga dostlar, hozirgi kunda almashilini yaptı, sotilishi 40 bo'lib ketgan. Xo'sh, payma aka buni. 200 kam bor. Rahmat aka, tinchmisizlar? Variantgachi, variantga. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi, bozor aka? Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Yakshanba, Andijon mashina bozori, hurmatli vatandoshlar, bitta ko'ramiz akalarim. Videoni bombasi bo'lgan, 1200 dollarga berilmagan X2 ni ko'rsatganman do'stlar. Xudolasa ertalar yakshanba olinyapti. Dushanb kuni avtosalonda shot beriladigan mishmishlar tarqagan, o'zlar birasi, bu mishmish emas. Ofitsialni saytda ham uje e'lon qilgan do'stlar. Shuning uchun hozir narxlarni bitta ko'ringlar. Qanaqa o'zgarganmi, o'zgarmaganmi? Lekin narxlar do'stlar tushgan, bozorda nima deydi, baraka kam. Bozorda lekin mashina to'la. O, tamam, ona darvoza aka, hozir yaqinlashtiraman. Mash darvozani tashqarisiga chiqsanglar ham bor, achib yotibdi mashina. Kelaverasiz, vashi, vijillab yotibdi, vij. Xullas, Andijon mashina bozorida. Akalar, videoni oxirgacha ko'rgan ko'proq ko'rsatganman. Egalarini bilasiz, dehqonlar. Salonga topshirib qo'yaman-da, uje ura-ur, sota-sot, sola-sol, xullas, arzonroq berib yuboraman ukam, hali shu pulib qolsa bo'ldi. Variantga ham ko'p ko'rsatganman akalar, naqdga ham ko'p ko'rsatganman. Tayyor banki bordan ko'rsatganman. Kanalimiz 555 mingtaga qarab ketyapti. Shuning uchun o'rtoqlar tinmasdan harakat qilyapmiz mana. Pirchatkalar bilan do'stlar, shuning uchun like bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Like bosmasanglar ham obuna bo'yinglar, sababi orada necha kun qoldi? 15 kun muddat qoldi do'stlar, 555 mingta bo'lishimiz kerak. Bor yo'q 10 mingta obunachi kerak xolos do'stlar. 15 kun ichida menimcha uddalab olsak bo'ladi. Albatta o'zlar yotib qilinglar, yaxshi xizmatlarda bo'ling. Chorshanba kuni Qo'qonga ham boraman. Chatki ko'ngilni to'q qilib oxirgacha ko'raverasizlar. Bosingizlar gazini. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavozsiz vadavoz bor do'stlar. Kran deseler kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti deseler do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim deseler, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Yakshanba. Damas vapshi bo'lib ketibdi akalar. To'lib ketdi to'g'risi. Tiko bozorda emaganlar, yo'llarda emaganlar.
Hozir sizlarga men yengil moshlarni ko'rsataman, imkon qadar like, podpiska, poddeshkani bosinglar jigarlar. Bo'laveradi. Hozir men panda emas. Yarim soat, 1 soatdan keyin. Biz ham bormiz, keldingizmi? Ha, aka men ham borman. Bu kimdan aka, sizdanmi? Qo'shib qo'yaymi? Necha buni yo'li? Qanday sizga? Assalomu alaykum. Meni ko'taramiz. Siz Sparkis. Men ko'tarilib bo'lganman, aka o'sha. Do'stlar, Nexia 2 akalar. Bu necha dedingiz aka yilini? 12-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, avtomashina. Sons gibrid motor, gazlari, kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi qaysi kirlo? Chapmi o'ngmi? 10 kirloda do'stlar bor ekan avtomashina. Balonlar anasizlarga ko'rinishi. Akalar balonlari, tonirovkalarni ko'rib qo'yasizlar. Ruchka ochiladimi shu bu? Faqat sizga ochiladiganda. Linonim, polik, chexol, bar aka. Salonlarimiz anasizlarga ko'rinishi, ichki salon, motolok qismlari do'stlar, mana avtomashina. Xudolasa ko'raverasizlar akalar. Narxlar xudo xohlasa do'stlar, sezilarli darajada tushgan. O'tgan safargi videolar ko'rgandirsizlar akalar. Mana dushanbadan salon ochilyapti. Xudo xohlasa ko'ramiz qani nima bo'lar ekan. Necha kunda yopiladi yoki necha soatda yopiladi. O'shanga qarab narxlar. Endi katta partiya deyapti yoki 15-gacha beradi deyapti. Xudo biladi qachongacha berishini. Yo'q, 1-gacha, 1-yanvargacha. 20-dan 1-yanvar, dushanbadan 1-yanvargacha beriladi deyapti. Aka, buni narxi qancha? 6.5 ming. Variantga berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Bankga berasiz. Bank, barter chaki? Barter ham bo'laveradi. Barter ham bo'laveradi. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor endi keldi. Nomeringiz? 77-lik, 281, 56, 56. Motor hadovlari yaxshimi aka buni? Motor hadovlari yaxshi. Benzin yuradi? Benzinda yuradi. Qayerdagi mashina? Oltinko'lda. Oltinko'lda mashinasi. Benzin, gaz yuraveradi do'stlar. Hozir danni men gaz tugab qolgan. Bilasizlar, zapravkalar benzinda yuribman ekan demoqda. Yoqsa agar murojaat qilib olib ketaverasizlar. Mamujon, damasan olamizmi? Kraskasichi. Anaqada bor. Sapatchoyda bor. Yurgani qanaqa? Yurgani 302 ming. Brusaktizi bu. Lasettini jentra qilingani do'stlar. 2011 yil ishlab chiqarilgan. Sizlarga kraskalari sapatchoyda bor ekan demoqda. 211 ming yurgan ekan mashina. Qana sizlarga ko'rinishi. Xo'p, balonlar uchiga jonim deganlarga balon qismlarini ham bir qator ko'rdilar akalar. Balon qismlari orqaga tonirovka qilib qo'ygan do'stlar. Avtomashina Bru 8 motor, metan gazlari bor do'stlar. Ko'rib o'zingizlar bahosini berasizlar. Motor rasxoti yo'qmi? Rasxoti bor ozgina. Hadovoy korobka qanaqa? Yaxshi zo'r. Hadovoy korobka do'stlar yaxshi zo'r. Balonlarimiz anasizlarga. Do'stlar, mejigal burtlari, orqada tonirovkalar do'stlar qilingan. Salonlar anasizlarga. Tesla mikrofonda yo'qda akamiz. Ichki salon, patolog do'stlar. Stoker ukam deganlarga stoker qismlarini ham ko'ringlar. Voylar bu tomondan ko'rinishlari, holatlari yaxshi. Bemalol murojaat qilinglar do'stlar. Avtomashina balonlar ukam deganlarga balon qismlari, orqa tomondan ham mana bunaqangi spoilerlar qilinglar. Choklar ukam deganlarga choklari do'stlar. Tomondan. Jon kanali. Nima gap aka? Charchashga vaqt yo'q-ku. Rahmat akam, like tugun billating. Puli qancha buni aka? Voy aka. Puli 8 ming kam bor, variantchi. Do'stlar, faqat naqdga ekan 8 ming kamini qilib beramiz. Bozor qildimi bozor? 7200 qilish. 7200 ga bermayapsiz. Nomerda ayting. 97-lik. Aha. 993. Aha. 11 00. Xo'l aka, bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilamiz. Mana sizlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Lasettini jentra qilingani. Tekshirtirib, haydab ko'rib, maslahat yaxshi qilib kegin olaveringlar jigarlar. Bizdan ko'rsatish faqat. Bu chi bu akalar? Kimdan? Qo'shbeyan reklamaga amak, sizdanmi bu? Necha yil? 8. 2008 kraskasi qayerda? Kraskasi kapot kirilo eshiklarda. Kapot kirilo ikkita eshigida bor do'stlar. Yana bitta Nexia 2. Yurgani qancha buni amak? Balonlar mana do'stlar. 600 ming yurgan ekan akalar. Motor hadovlarida rasxodlari bormi? Rasxodi yo'q, yaxshi ekan deyapti. Motor 1.5 do'stlar. Mana aka, choklari, metan gazlari bor. Benzin yuradi-ya?
Anaşa. Yürad. Balonlar uçukam degenler ge. Balonları oldu orka. Tut da balon koyarsın ege. Çişkakeler, balibomu. Salon uçukam degenler ge. Anaşlar ge salonlarımız. İçki halat, görünüşleri dostlar. Stoker görünüş halatları dostlar. Bemalol murojaat qilasizlar avtomashinaga. Holatlar. Va orqa tomondan ham ekan deganlarga ko'rinishlari. Nech pul deyapsiz endi buni? 4.5 dan yo'l qo'yib berasiz. Variant yo'lichi? Yo'q. Bozor qildimi bozor? Endi yo'q. Nomerni ayting. 91. 629 dostlar 29 24. Bemalol akalarim murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz, telefon qilaverasizlar. Aka bozoringiz bersin. Yana bitta bu yerda Cobalt bor ekan do'stlar. Bu Cobalt kimdanikini endi? Cobalt do'stlar 2013 ekan, 316 ming yurgan ekan, payssasi 340% kraskasi bor ekan. Eng qizig'i nasiyaga beraman deyotgan ekan. Choy poy ichgan ketib qolib chekilik. Qaychi uchraymiz agar nasiyaga berar ekan buni. Xo'p, Mercedes Vito'lar bor ekan do'stlar. Xullas, bugun yakshanba. Jigarlar o'zingizlardan qolar gap yo'q. Yakshanba kuni mashina ko'p bo'ladi. Bozor dahshat bo'ladi. Kelaverasiz. Ularni olib qo'yamiz. Bo'laveradi aka, haliroq. Bu chakalar kimdan? Aka, ming depensant. Aka, sizdanmi bu? Sizdan. Qo'shib ber reklamaga? Qo'shib ko'ring. Necha yili? 10. 11 mi? Kraska qayerda? Kraskasi yo'q. Top toza. Kraskasi tozasidan so'raganlarga yili 2011 ekan do'stlarim, avtomashina. Motor hadavoylarda rasvoti yo'q. Balonlari yangi deyapti, hadavoylari yangi ekan deyapti. Andamuncha joyda, lekin gullagani bor ekan do'stlar. Yurgani qancha buni? 500 ming yurgan do'stlar. Pechat ham mashina. Mashina do'stlar, pechat. Balonlar anasarga ko'rinishi. Avtomashina saloni uchukam deganlarga salon qismlarini ko'rilar, linonun polok, sizningki hol, ichki salon, batarki do'stlar. Stoker uchukam deganlarga stoker holatlari, eshiklarimiz luks salon do'stlar. Tonirovka qilingan va bu tomondan ham ukam deganlarga ko'rinishlar holatlar. Bemalol jigarlar murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasizlar. Balonlar ham ana sal ko'rinish. Qani aka bagajini bosib qo'yingchi. Hozir sizlarga pollarini ko'rsataman do'stlarim. Videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin jigarlar. Shotlari Mahmudjon deganlarga bu tomondan ko'rinishlari. Temirga. Tamam, o'sha birinchi bitta polini ko'rsating. Poli chukam deganlarga mana pol. Qancha deyapsiz buni? 6300 kami bor. 6300 kami bor. Variant qachon? Variant yo'q. Variant yo'q. Barter bank. Barter bankchi, barter bank. Faqat naqdga. Bozor necha pul qilyapti? Hali naqd kirmadi. Nomeringizni aytdim. 93-li. Aha. 217-62-42. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalarim murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz. Murojaat qilinglar. Next 3 bor ekan, buni ham egasi yo'q ekan do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Mokri ham bor ekan. Ko'p mashinalar turibdi, lekin egalari yo'q. Buchi bor aka, qo'shib qo'y reklamaga. Egasini o'zi yo'qmi? Yili necha o'zi buni? 8. Puluchi? 6 ming. Bo'ldi aka, bozoringlar bersin. 2008 6000 deyilyapti. Qaraylar. Gap yo'q. Egasi yo'q ekan jigarlar. Bu jakam qo'shib qo'yib reklamaga. Yili necha buni? 2014. Kraskasichi? Kraskasi 30%. Yurgani qancha aka? 360 ming. 360 ming. Motor hadavoylar joy-joydan? Joydan. Abdulla Rasotov va 4 ta o'rnagan. Qayerdagi mashina aka? Asakani mashinasi, motor rasxodlari yo'q ekan. To'rtta hol balonlar holati o'rtacha do'stlar, oldi tomonlari ana sizlarga ko'rinishi. Holatlari. Hozir bitta motorlarni ham ko'rsataman. Texnik holat ukam yaxshi deyapti. Sons gibrid motor do'stlar, konditsioner, gidravlika, podravnik choklarini ko'rib turibsizlar holatlarini. Bemalol do'stlar murojaat qilaverasizlar. Gap so'z yo'q. Sons gibrid ekan motorlar akalar. Mana bu tomondan balonlari ham. Bagajini ham bosib qo'ying chaki. Tamam dostlar, çok kısımlar arası. Kani! Arka tamam çünkü canım diyenler ki. Burada
Adamlar uca körüp de pollarını bursa. Kaçlar ama ne? Körüler. Tak, akalar, narhı. Ne aç buldunuz ake bunu? 6. Var yenike biraz mı? 16. Bozor kan çakıl ya? Körü yap ya. Bank bar terçi. 16. Nömerde ayıp koyun telefon nömeriz. 91 ile 0 ile 52 ile 6. Bozor izi versin ake. Yürgeni kanca dediniz? 360. 360 mı? 91 ile 0 ile 52 ile 6 dedi. Arkadaşmasam. Sıra meşitliler dostu. Telefon kulağımız 14 dedi maşinlerine akar. Benim oğlum olacak kalıp. Hop getiler. Taaayy. Bu Stanlı. Bu çeke hoş bir reklam ege. Ya hoş bir. Ne çiğli? 2013. Kras kas kayarda? Kapoda. Kapoda da bor dostlar. 2013. Stanlı Svetta. Prabege çeke prabege. 327 mi? 327 mi yürgen akalar. Motorlarımız 1.6, üstütler özünü kim hakim? Motor rasgatı yok. Yok. Metan gazları var dostlar. Telefon klaslar. Teknik halatı kamçılık yok. Balonlar aman hakeler. Arkada tendirofka yapıp koygen. Salon çökem de genler. Prastoy salon, linonum kılışkiri, polik taşap koygen, çihol, sijenye, batalki, stoyka rökem de genler. Stoyka kısımları, halatları yakışı. Avtomaşini. Tamamdır ama dostlar korunuşlar. Telefon kılı müracaat kılasla. Çaklar ökemde genlerge çak isimleri. Ve bu halat görünüşü. Dolar. Kaçı bunun arka ki? 6500 akeller kamı bor. Variant yolları bu mu? Barter yolları için. Fakat nahtke dostlar. Variantke yok, barterke yok, tolke nahtke. Bozor neş bul kılı ya bozor? Bu arası var mı? Ömer izah etip beni ki. 93-234-2-09 Akar telefon kulağımız alakaya çıkıp şarakıya kalıp müracaat kılırsınlar. Asarga yine bitten eksik ki. Neçi bunu ilaki? 15. Kraske kayırdı? Kirilo kapotta. 2015 kiriloda kapotta kraskası var ki. Balonlar dostlar onu 15 razmerde. Prabegi kaçı? 294.000. 294.000 yürgen akalar. Avtomashina salonlari uchun deganlarga ko'rishlar mumkin. Renault'ning qilingan poliklari bor, chexol, bar, ichki salon, patalki qismlar do'stlar. Stokalarni ham ko'rib turibsizlar holatini. Aka, dokument joy-joyda. Bu pozitsiya nechchi? 1 2 qilinganimi? 1 evro. 1 evromi? Ha, sidinalari sidi, konditsionerlari bor. Motorda rasxodlarchi? Rasxodlar yo'q, qilaman motor. Hadova korobkalari yaxshimi? Mana akalar, ko'rdinglar, metan gazlari bor. Ko'raman. Abiyazi yo'q ekan-a? Yo'q. Abiyazi yo'q ekan. O'zlarining mashinasi. Qayerdagi mashina? Jalaquduq yor qishloqning mashinasi. Nech pul deyapsiz endi buni? 9.5 kam bor. Variant qachon? Yo'q, faqat. Barter bank. Do'stlar, faqat naqd ekan. Gaplashamiz, telefon qilasizlar. Bozor qancha qildi? 9 pasni berasiz. Gelişemiz. Nömeri zaten. Adam basa telefonu. 90-216-45-45. Hakikaten gelişemiz de yaptı. Oladgan adam ya arzara kılıp birim. Bunu kem demok da. Bim ol telefon kılıp. Alakıya çıkıp. Opket aslar. Telefon kılıyorlar. Biraz kaçı? Biraz kaçı var. Tayyor bankta pulu var dostlar. 2010 yılı işlem çıkarılmaya. 50 faiz dükkan demok da. Biraz kaçı var hocam. Yürgeni kanca bunu haki? Yürgeni 500 milyon olur olma. Yürgeni 500 bin bu öptekeler. 300 bin yürgeni hem var. Hey erkeklerin. Bu oldu ki. Motor hadi öyleler ya akşam ki. Yürgüzü minik yorup yoksa bu gider. Bunu üstütürü kanak geçilgen mi geçilmegen? Bir tamamı geçilgen bir tamamı geçilgen. Bir tamamı geçilmegen bir tamamı geçilgen. Yürgüzü haydap görüp yoksa pul senesi yaplaşalımız. Dostlar tenirofka kılıngan arkası ki. Salonlar hükümde genler gel. Linonum, polik, çihol, bar. Küçük salon. Arka tamam dostlar. Stokya kısımlarını görüşürüz mümkün. Holatlarını bemalol murojaat qilinglar. Aslar dostlar. Tanrovka qilingan ve bu tomondan anasaray ko'rinishlari holati. Bemalol telefon qilib sharoitlarni olib ketaveramiz. Choklar uchun kam deganlarga choklari, temir metan gaz balon ve holatlar. Qancha bunun narxi aka? 1.5 ming. Ozgina kam bor. 1000 chi 1000 ga bermaysizmi?
Ertaga salon ochiladi mana shu yerda beradi. O'lib ketsin ya bir tola. Xo'p do'stlar, 11 yanvardan yangi opslar ha? Bankda puli bor 11 yanvardan 4 milliondan boshlanadigan bu yog'i. 1000dan keyin to'laydi. 25 yil 10 dekabrda do'stlar Tuget 24 oyga olingan bankdan pul do'stlar. Murojaat qilasizlar. Ukam deyapti 1500 dollardan necha pul endi aka bir jitcha deyapsiz qancha puli bo'lsa akancha atilgan. Ozgina beramiz. 1500 dollar xullas kam bor ekan. Bankda puli bor 2 yilga to'lab yuraverasiz. Nariga? Qani? U nariga. Uydami? Ha. Necha yil? Uy ham 10 35 million olingan. Ha, u qancha? 2000 dan beraman. U 2000 dan beramiz. Xuddi shunaqa do'stlar, yana bitta bor, uni bank hozirroq ekan. 2000 kam bor. Gibrid. Bu 1.6 motor, u gibrid ekan deyapti. Murojaat qilasizlar, 1500 dollar kamini qilib beramiz. Bozor qildimi bozor? Hech pul qildi. 1000 mi? 1200. 1200 ga berilmaydi do'stlar, sharoitga qarab telefon qilaverasizlar. Nomeringiz aytdingiz aka? Yo'q. Ayting. 93 598 99 10. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Shoshilib qolamiz jigarlar. Oz qoldi. Telefon qilaverasizlar. Bu chaki. Qo'shpayman buni? Yo'q. Necha pul bo'ldi, aka? 7200. Yilichi? 14. Toza. Bozoringiz bersin. Yurgan qancha edi, aka? 250 ming yurgan, 2014 toza. 7200 ga do'stlar kamini qilib beraman deya. Bu chishib. Kraskasi qayerda? Bundan shu turgan. Nexia 1 2001 do'stlar, endi polni kraskasi jiddiyatda g'amiz. Ko'ringlar avtomashinaning holati, 4 ta balon olamiz ekan. Oppoqqina mana bu yer ham oppoq. Bemol do'stlar ko'rib kelib. Aka, motor hadavolar qanaqa? Hadavolar yaxshi. Rusitlar yechilmaganmi? Almashmagan, ha? Motor hadavolar yaxshi do'stlar, rusitlar yechilmagan, almashmagan. Bo'l, hozir buni qilaylik oldim. Benzin gaz yuramaki? Aka? Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi do'stlar. Orqaga tonirovkalar qilib qo'ygan. Salonlarimiz chukam deganlarga linonim qilingan, sedenichi xol bar tarpeda. Ichki salon ko'rinishlari, patalki qismlari do'stlar. Stoykalarimiz ko'rinish holatlari bemalol ko'rasiz. Salonlari chukam deganlarga salon qismlarini ham bir qator ko'rib bahosini bilasizlar do'stlar. Sharoitga qarab telefon qilinglar akajonlar. Avtomashina holatlari. Puli qancha buni, aka? 4200 kam bor. Rahmat aka, tinchmisizlar? Variantgacha, variantga. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti, bozor aka? 4200 do'stlar kamini qilib beramiz, murojaat qilasiz. Yonida akalar stalnoy suyetdagi bor. Bu ham akaning o'zlaridan. Buni yili necha aka? 19. Kraskasi qanaqa? Petnolar bor. Petnolar bor. Motor hadavi yaxshimi? Motor hadavolari yaxshi do'stlarim, tonirovkalar qilingan. Salonlar ukam deganlarga. O't akam. Minoning mana sirli ko'rinishlari holati. Benzin yuradi-ya bu ham. Benzinga, gazga do'stlar bu ham yuradi. Ko'ngilga to'qqilar jigarlar. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishlari holatlari. Orqa tomondan chuka jonim deganlarga ana sizlarga. Qani? Ko'rinishlari temir metan, zapas balon, bollar ukam deganlarga. Holat ko'rinishlari. Qancha bunisining narxi, aka? Ha? 4000 kam. 4000 kam bor. Variantga, barterga? Kobalt puli borga plus minusini gaplashib, do'stlar, barter yo'llarini gaplashamiz. Nomeringiz necha edi? 90. Aha. 258. 258 11 31. Birodarlar, murojaat qilasizlar, xohlang buni oling. Xohlang buni oling, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Kobalt borlarga barter yo'llari bor do'stlar. Ma'lum bor, qo'yim bor deganlarga 1-2 haftaga. Bor ajdaningiz. Ajdaning yo'llari bor. Va molini o'z nomingiz aka. Bo'ldi. Molni o'zingiz olib qo'yasiz, qishda boqib qo'ygan. Bo'laveradi. Burda qilib qo'ylar bo'lsa, qishda o'zimiz boqib qo'yaveramiz ham deyapti, murojaat qilasiz. Bu yerda do'stlar bozor bo'lyapti. Xo'p, davom etamiz. Dollar kursi O'zbekistonda 1 million 235 mingga do'stlar hozirgi kunda almashilinyapti, sotilishi 40 bo'lib ketgan. Xo'sh, qo'yma aka buni. Necha yil? 96 buniki. 96. Kaltaylari qanaqa? 3000. Kaltaylari, kaltaylari. Nima qilib bo'lyapti? Puli qancha bo'libdi aka? 3000. 3000 kichik kam bo'lmaydi, Mahmudjon. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'lonchi ham bor edi. Bu chi bu?
Hoş geldin. Bunu mu? Kendi kısımda başlayayım. Bu üç yap. Hoş beğen reklamı gel. Ne çiğli öz bunu? Bu üç yap. 6 yap. Nazar izi versin. 2000 gönlük 6500 dolar kendi borcu ya dostlar. Maşallah bana görüyor ki mesela. Tuğulup gitken. Yerdeki şot açıladı genç ortalar. Kilo rastlar. Bugün bu da olası keçke bozordu. Ama biz kalmasın narını koçutlama ortalar. Variyante köpeğe. Bundan bir ayda variyante köpeğe uğradı ortalar. Çünkü bozoram sıkıl yaptı. Adamlarda pul yok. Pulu borları müce salonu topşuradı. Böyle halk çün düzü ortalar. Nart götüredi genem halk ortalar. Paset eredi genem halk. Koştuk arıyorlar çıkışını. Like bas koyular kanalga abone olup bu işten çıkmasın.